Yondiroradi, kuydiroradi. Dadasi, buni qiz kim yoningizda, ya? Hozir g'ajib yuboraman, yo bo'lmasa bo'g'ib o'ldirib qo'yaman. Kim buni qiz? Ha, o'zingni bosib ol, mana rasmdagi qizni aytyapsanmi? Bu oshnalarim. Atay hazillashib sun'iy intellektni oldimga qizni qo'yib tashlab yuboribdi. O'zingni bos, nima deyapsan ekan deb-pa. Intellektmi? Ha. Voy, uzr, dadasi. Adashma bundan keyin. Senga xiyonat qilmayman. Endi ham tuyib yuboraman. Dadasi! Ha? Buni nima? Nima buni? Ko'ylak. Ko'ylakligini bilmam, bu pomada nima? Voy, bu pomadami? Ha. Ha, bu sun'iy intellekt bu. Ha, shuni yozasan internetda, mua, mua qilib bering desa, mua, mua qilib beradi. Voy ha, o'zi biluvdim sun'iy intellekt mana rivojlanib ketganini. Voy, kechiring, dadasi. Bir marta kechiraman, bundan keyin kechirmayman. Bor, aşağıda o'yna. Yondiradi, kuydiradi, sanamgina. Voy, o'lmasam, dadasi! Buni qiz kim? Ha, yopib qo'y. Baqir chaqir qilma, ha. Sun'iy intellekt internet qanday rivojlanib ketgan? Shkapingga olib kelib qo'yibdimi? Yama sun'iy intellekt удалить qilib yubor. Ko'p gapirmang, telefoningizni oling. Oling telefoningizni. Ha? Kiring sun'iy intellektga. Mana kirdim. Sun'iy intellekt, meni shkapimdagi qiz seni ishingmi? Yo'q, meni ishim emas. Alish, запал bo'lib qosenam. Meni крайний qilorma. Jonga tegding. Xotin, qara, sun'iy intellektga ham ishonmaydigan olib ketibdi. Ancha internetga ishonolma.